Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum davramizning kechamizga yarashib qo'ygan baxtli kechamizning baxtli kelinkovlari. Hurmatli mehmonlarimiz, o'zlaringiz guvohi bu oqshom mana shu ajoyib xonadonda Obirayevlar xonadoni Ravshan akamiz bilan Gulxor yangamizning sevimli farzandi Jovdirasul Motora, Choliyevlar xonadonidan To'ra akamiz bilan Dilbar yangamizning sevimli qizlari Surayyo xolaning baxtgani misol oqshomlaridir. Kelingizlar aziz mehmonlarimiz, kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar nomidan, san'atkorlar nomidan, shaxsan raislik sifatida o'zimning nomimdan jajjigina kelin-kuyovlar, sizlarga uzoq umr, salomatlik tilaymiz. Bugungi o'tgan baxt to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin. Labingizdan kulgi, chehrangizdan tabassum sehri sira-sira arimasin deymiz. Biringiz oy bo'ling, biringiz quyosh bo'ling. Nasib qilsa keyingi yo'l jajjigina farzandlarni yetaklab yurishni Alloh taolodan tilab qolamiz. Orzulardan oq ko'ylak kiyinib oling. Oq xarir ro'molingda pakiz bir chechak. Oq yolg'iz turbagirga to'l afsona. Bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Kelinchak yurishing bunchalar go'zal. Yurakdan kuylab kelmoqda go'zal. Ona zaminida baxtiyor o'sgin. Nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zamon. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, kelingizlar har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kechamizda bo'layotgan baxtli kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini kuyovto'raning shodumon tog'asidan tabrik so'z navbatini eshitib qolamiz. Keling, shodumon tog'asi tabrik so'z navbati sizga. Kelib o'zingizning orzu dil istaklaringiz bilan bugungi kelin-kuyovlarning baxt to'ylarini ochib berishga beramiz. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi. To'y kuni berilgan yallolar yaxshi. To'y kuni aytilir tag'ajoni ajoyib so'z. Bo'yingizning davramiz naqshi deb marhamat. Assalomu alaykum. To'ylarim ochib qolamiz. Aziz mehmonlarimiz, chiroyligina qarsaklar bilan kechamizni to'yimizni ochib e'lon qilamiz. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlar, mana shu yerga kelingizlar, hurmatli kelin-kuyovlar. Iltimoslardan bugungi hurmatli kelinoyimizning barcha do'st-yorlariga, do'st qarindoshlariga, og'ayni qarindoshlarga kelin salomini boshlaymiz. Chiroyligina guldiroz qarsaklaringiz ostida. Salom salom kelin salom, parvardigorga salom. Salom salom kelin salom, parvardigorga salom. Ochoqlarni o'ydirgan, ho'kizlarni so'ydirgan. Ochoqlarni o'ydirgan, ho'kizlarni so'ydirgan. Kelin salom, assalom, qaynotasiga salom. Kelin salom, assalom, qaynotasiga salom. Qo'shiqlaringizni Kelin salom, assalom, tog'ajonlar. Devordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Kelin salom, assalom, qo'shnilarga salom. Kelin salom, assalom, qo'shnijonlarga salom. Amma keldi, amma keldi, ammalarga salom. Kelin salom, assalom, ammajonlarga salom. Yugurib yugurib yig'magan, charchashni hech bilmagan. Kelin salom, assalom, xalajonlarga salom. Qani xalajonlarim? Kelin salom, assalom, xalajonlarga salom. Baxtli bo'lingizlar, qo'shiqlaringizlar. Sochini teshib taragan, qizlarga havasi qaragan. Sochini teshib taragan, qizlarga havasi qaragan. Kelin salom, assalom, oshnalarga salom. Kelin salom, assalom, oshnalarga salom. Oshnalarım. Saçın yandım taragan, xoligini to'qigan. Kelin salom, assalom, do'stlariga bir salom. Kelin salom, assalom, do'stlariga bir salom. To'yda yurib charchamagan, bugun xizmat bo'lgan. To'yda akasiga bir salom, kelin salom, assalom, to'yda akasiga bir salom. Uzoqlardan yo'l olib, bugun to'yingizga keldik. Uzoqlardan yo'l olib, bugun to'yingizga keldik. Kelin salom, assalom, san'atkorlarga bir salom. Kelin salom, assalom, san'atkorlarga bir salom. Baxtli bo'lingizlar, qo'shiqlaringizlar. Tekrardan qaynotangizga jonli. O'choqlarni o'ydirgan, ho'kizlarni so'ydirgan. O'choqlarni o'ydirgan, ho'kizlarni so'ydirgan. Kelin salom, assalom, takrordan qaynotangizga salom. Kelin salom, assalom, qaynotasiga salom. Baxtli bo'lingizlar. Keling, joylaringizga o'tiringizlar, iltimos. Endi esa hurmatli aziz mehmonlarimiz, hammalaringizni bu kechamizda ajoyib qilib yozilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Barchalaringizga yaqinda ishlarni tilaymiz. Hammalaringizga navbatimizni asta-sekinlik bilan boshlab beramiz. Dunyoda bormisiz, erda orimsiz, bog'larda o'chirgan atir gullarmisiz, o'g'illari kelinlari sevimli farzandmisiz, oy go'zalisiz. Shunday ekan, aziz mehmonlarimiz, endi esa sizlar uchun o'ynaydigan emas, tinglaydigan shartlarimiz. Marhamat. Şak şak şak. Yeah. Oh, You Kelinglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Aziz mehmonlarimiz, kechamiz yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan juda ham ajoyib qiziqarli boshlanib ketdi. Rahmat davramizda to'g'ri o'ynagan aziz mehmonlarimiz. Rahmat Shohomon oila, ovozingizga ovoz baralla qo'shilaversin deymiz. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, to'y boshida davramizga prezlarimiz kelib tushdi. Bodrumda yana bugungi to'yga qatnasha olmayotgan, Bodrumda ishlab yurgan yangasi Safargul yangasi tomonidan ikkita ro'mol davramizga kelib tushdi. Aziz mehmonlarimiz, sizlar uchun eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun mana bu prezlarimiz. Chaman sarva bo'ldi qalbing holi. Yazma atridir zulming shamoling. Boshingdan da oyoq taxtga o'ralding. Ko'zni qamashtirgan oydek jamoling. Hayotingning oppoq sulhi muborak. Yoshligingning baxtiyor husni muborak. Seni baxt deb yozilgan ostona kitob. Yo'lingga gul sochib xaymona kitob. Borgan uyingni mehringga to'ldir. Muhabbat shevali parvona kitob. Hayotingning oppoq sulhi muborak. Yoshligingning baxtiyor husni muborak. Kelingizlar aziz mehmonlarimiz, so'z ortidan yana ham yaxshi so'zlar keladi deyishadi. Hozir esa navbatimizni asosiylik bilan tabrik so'z navbatiga o'tamiz. Hozirgi tabrik so'z navbatini ammalar keldi, hammalar keldi deyishadi. Hurmat ehtiromli Shahlo ammasi. Keling. Shahlo ammasi davramizda yo'q bo'lsa, yana ham tabrik so'z navbatini Kiyoturaning Gulzar yangasi. Mening ham ajoyib istaklarim, yaxshi sovg'a salomlarim bor deyishyapti. Keling Gulzar opamiz, tabrik so'z navbatini to'y mikrofoni sizga muntazir. Davramizga kelishyapti marhamat. Rahmat sizga. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qarindoshlar. Hammalarimizni mana shu nishonli kun bilan tabriklayman. Yoshlar baxtli bo'ling, baxtingizdan ko'z tegmasin. Hamisha eng yomon kunlarimiz mana shunday bo'lsin. Opam bilan yangam bilan bolalarim baxtli ko'rib, hammasini qiziqarli qilsinlar. Rahmat, salomat bo'linglar, chiroyli qarsaklar bo'lsin. Sizga ham sihat salomatlik tilaymiz. Aytgan so'zlaringiz barchasi bajo kelsin deymiz. Endi esa yana ham tabrik so'z navbatini kelinimizning Feruza opasi. Tabrik so'z navbatini hurmatli opajonim sizdan eshitmoqchimiz. Keling. Kelinoyimizning Feruza opasi davramizga yetib kelishyapti. Marhamat, to'y mikrofoni hurmatli Feruza opasi. Sizga muntazir tabrik so'z navbatini sizdan eshitamiz. Feruza opasi san'atkorlarimiz soz bilan Feruza opasining oldini yuziga. Tabriklaymiz. Berilgan sovg'alar abadiy bo'lsin yana bir marta. Maqbul emas. Rahmat opajonim, sizga ham xudo salomatlik tilaymiz. Endi esa yana ham mana shu yerda Kiyoturaning oshlari tomonidan marhamat qilib Bahram oshnasi tabrik so'z navbatini sizdan eshitmoqchimiz. Keling. Bahram oshnasi barcha oshlari tomonidan tabrik so'z navbatini sizdan eshitamiz. Do'stlik bo'lsa teng bo'lsin, yurak bag'ri keng bo'lsin, mehnatda ham rohati doim hamrohing bo'lsin. Do'stsiz boshim, tuzsiz oshim deydilar. Do'stlik kishini aytingchi kim deydilar. Marhamat. Obro'li oilasida Nasipsa bir to'yga keldi. Hammalarni xush ko'rdingizlar. Shundan tashqari yo'lingiz qulay vaqtni nasibsa boshqalar qo'shib salomat ko'ring bo'ladi. Nasibsa endi o'tiradi, o'tirishni nasibsa. Sizning tarafingizdan Rahmat. Oshlari san'atkorlarimiz sog' bo'lsin. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, berilgan sovg'alar abadiy bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, kelingizlar, yana bir navbatimiz sovib qolmasligi uchun navbatimizni shodlik bilan qo'shiqqa beramiz. Tegirmon navbati bilan, buyuk san'atkor hurmati bilan deganlar edik. Qo'shiq navbatini Shahzomon Ashirovga beramiz. Shahzomon kuylaydi, tonglar otguncha. Shahzomon kuylaydi, yerlar o'tguncha. Shahzomon kuylaydi, kuylaydi shuncha. Toki qo'shiqlari siz muxlislarga yetguncha. Marhamat. Ayamas bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Ayamas bu hayot insonni, har kuyga solarkan bu jonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Ko'rgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafa hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Do'stlarga osh bersam tosh otdi, ortimdan g'iybatlab gap sotdi. Hayronman kim do'stu kim dushman, baridan charchadim bosh tortdi. Do'stlarga osh bersam tosh otdi, ortimdan g'iybatlab gap sotdi. Hayronman kim do'stu kim dushman, baridan charchadim bosh tortdi. Ko'rgandim yig'latdilar, sevgandim aldatdilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmaydi, ajralib qo'lashim poylaydi. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmaydi, Ko'rgandim yig'latdilar, sevgandim aldatdilar. Xafa emasman hech kimdan. Thank you.